Assalomu alaykum. Xalq tabobati ko'rsatuv yana efirda. Yurtimizdagi eng sara tabiblar faoliyati haqida sizlarga ma'lumotlar berishda davom etamiz. Bugun ham yana bir mohir tabib misolida immunitet pastligidan qanday qilib tabiiy yo'llar orqali davolanish mumkinligi haqida suhbatlashamiz. Oldingilar nima uchun bunaqa ko'p kasal bo'lmagan? Kimyoni bizaga ko'proq kirib kelgani bizaga ta'sir qildi. Kasallik ham nimadan kelib chiqadi? O'sha organizm ifloslanishdan uyqu ham immunitet bilan bog'liq. Uyqu tanani shirasi bo'ladi. Organizmni bakteriya va viruslardan himoya qiluvchi immun tizimining susayishi salomatlik bilan bog'liq turli muammolar kelib chiqishiga olib kelishi mumkin. Aynan shu sabab ham qanday belgilar immunitet tushib ketganini bildirish haqida ma'lumotga ega bo'lish muhim sanaladi. Tezda charchab qolish va doimiy ravishda holsizlik immunitet susayganidan darak beruvchi ilk belgidir. Ko'p uxlab ham uyquga to'ymaslik bu immun tizimi o'z vazifasining uddasidan chiqa olmayotgani va doimiy ravishda zo'riqib o'ziga ko'proq energiyani jalb qilayotganligini bildiradi. Agar siz va yaqinlaringizda ham shunday holatlar kuzatilsa, dasturimiz davomida o'zingiz uchun foydali bo'lgan ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Ko'rsatuvimizni ananasiga muvofiq qolgan holda avvalambor tabobatga kirib kelishingiz o'zi qanday bo'lgan, nima sababchi bo'lgan? Bu ota-bobolarimizdan, buvilarimizdan qolib kelgan kasb. Shuning uchun biz davom ettiryapmiz. Mana Xudo xolasa inshaalloh. Demak, sizni qoningizda bor. Albatta. Bor. Kimlar tabib o'tgan avlodingizda? Buvimlar tabib o'tganlar. O'sha avlod ajdodimizda shunday tabib. Siz nechinchi avlod? 7-chi avlodman. Birinchi ustozingiz haqida gapirib bersangiz. Ular ham mana shunday bemorlar bilan ishlaganlar, tomoq bosganlar, shu bemorlarga gohidan dorilar tayyorlab berganlar, donishmand ayol bo'lganlar, rahmatli. 35-36 yildan buyon tabiblik qilaman. Demak, 35 yillik tajribaga egasiz. Asosan bu o'sha butun organizmdagi endokrin bezlar bo'lgan joylar, masalan, buqoq bezlari, oshqozon osti bezlari, bachadon osti bezlari, buyrak osti bezlari ishlash faoliyati buzilishi bilan organizmda immunitet tasqisligi kelib chiqadi. Noto'g'ri ovqatlanishdan, qattiq shamollashdan, keyin qattiq asabiylashishdan kelib chiqadigan kasallik. Asabiylashishning nima aloqasi bor? Albatta, asabiylashgan paytda butun organlarda o'zgarish bo'ladi. Masalan, asabiylashgan paytda oshqozon osti bezi qattiq udar bo'ladi, qattiq charchaydi oshqozon osti bezi. Masalan, bitta oshqozon osti bezi har bitta bezlar bilan bog'liqda. Mana bu buqoq bezi bilan bog'liq, oshqozon osti bezi. Keyin erkaklarda prostata bezi bilan bog'liq, asabiylash. Nima uchun degan savolingizga javob. Bachadon osti, buyrak osti bezlari bilan bog'liq. Shuning uchun hammasiga albatta ta'sir qiladi. Bittasi ishdan chiqsa, ikkinchisi, o'sha uchinchisi, to'rtinchisi ham ishdan chiqa boshlaydi. Shuning uchun immunitet tanqisligini shunga yo'yaman men. Biz bilamiz, tez kasalga chalinib qoladigan, hadeganda shamollayveradigan odamlarga immuniteting past ekan deb aytishadi ko'proq. Ya'ni buni salbiy oqibatlarini kengroq tushuntirib o'tsangiz. Ular o'z vaqtida ovqatlanmaydi bir xillari. Bir xillar haddan ko'p ovqat yeydida o'sha hazm qilish buziladi. Hazm qilish nimadan buziladi? Oshqozon osti bezidan buziladi. Shunda immunitet tanqisligi kelib chiqadi. Shuning uchun to'g'ri ovqatlanish kerak. Ko'proq tabiiy narsalardan. Immunitet tanqisligi kasalligini davolamasa nima bo'ladi? Immunitet tanqisligini davolamasa albatta juda ham og'ir bir kasalliklar kelib chiqadi. Mana immunitet tanqisligidan onkologik kasalliklar, rak kasalliklari kelib chiqyapti. Immunitet tanqisligidan oshqozon osti bezi faoliyati buzilishidan buqoq bezi, buqoqlar ko'payib ketyapti. Buqoqlar ham shunga borib taqaladi. Asab kasalliklari ko'payib ketyapti. Asab kasalliklari ham shundan immunitet pastligidan. Chunki qaysidir organda problema bo'ladi, qaysidir organda charchash, xorish bo'ladi. Shuning natijasida immunitet pasayib ketadi.
Ana grijalarni olsak masalan, grijalarda immunitet tanqisligidan, o'sha immunitet qanaqa tanqis bo'ladi? Asab sistemasi charchaydi. Asab doimiy ravishda grija og'rib turadi. O'shanda o'zi odam charchaydi. Oshqozon osti bezi charchagan paytda, o'sha ko'p ovqat yegan paytda hazm qilish faoliyati buziladi. Hazm qila olmasdan asabiylashadi. Qayt qiladi, ichki ketish hollari bo'ladi. Keyinchalik o'sha oshqozon osti bezi ishdan chiqadi. Bu saqrin diabetga, oldin o'sha pankreatitga, keyin saqrin diabetga olib keladi. Mana sizga o'sha immunitetni pasayib ketishi. Tez-tez shamollaydi. Shamollaganda qanaqa shamollaydi? Bir oyda 2 marta, 3 marta shamollaydigan bemorlarimiz bor. Bu bemorlarni tabiiy narsalar iste'mol qilmaydi. Masalan, ko'proq har xil kimikat bilan tayyorlangan mahsulotlardan o'z vaqtida mayli u narsani yemasin demaymiz. Masalan, chipslarni yemasin yoki kirishklarni yemasin demaymiz. Ovqat yeydigan vaqtda ovqat iste'mol qilish kerak. Issiq ovqat, masalan, abedda issiq ovqat, ertalab yaxshi sutli mahsulotlar, kechqurun issiq bir sho'rvami, shunaqa tez hazm bo'ladigan tovuq sho'rvalarini iste'mol qilish kerak. Hozirkilarimiz nima qilishadi? Ertalab ham o'sha haligi kirishki, har xil narsalar. Mayli, tayyor mahsulot. Ha, yarim tayyor mahsulotlar. Men masalan, oldingilar nima uchun bunaqa ko'p kasal bo'lmagan? Bunaqa rak kasalliklari, buqoq kasalliklari ko'p bo'lmagan. Mana kimyoni bizaga ko'proq kirib kelgani bizaga ta'sir qildi. Butun faqat bizga emas, butun insoniyatga. Hayotimizni saqlab qolishimiz uchun, sog'ligimizni mahkam ushlashimiz uchun o'z vaqtida ovqatlanib, o'z vaqtida uxlashimiz kerak. Uyqu ham immunitet bilan bog'liq. Uyqu tananing shirasi bo'ladi. Kechqurun o'sha soat ba'zi bir insonlar bor, ba'zi bir yoshlarimiz bor, katta yoshdagi kishilarimiz bor. O'sha soat 3 ta, 4 da uxlashadi. Melanin degan modda ishlab chiqaradi. Soat 10 dan keyin to soat 2 gacha organizm tongga 2 gacha o'sha modda ularni organizmda uyg'oq bo'lganda ularda ishlab chiqarmaydi uni. U teri kasalliklari, immunitetni butunlay yo'qotadi. Agar o'sha organizmda yetmasa, teri kasalliklarini mana shu juda ko'p mana aytayapman, yana aytaman. Endokrin bezlar bilan bog'liq kasalliklarni, podagra kasalliklari, terida o'sha psoriazlar, bu ham hammasi endokrin bezlar bilan bog'liq kasalliklar. Ichaklar bilan bog'liq, oshqozon osti bezlari bilan, bachadon osti bezlari, buyrak osti bezlari bilan bog'liq kasalliklar. Shu kasallikka uchramaslik uchun o'z vaqtida uxlab, dam olib, o'z vaqtida o'qishimiz, o'z vaqtida ishimizni qilishimiz kerak. O'z vaqtida ovqatlanib, to'g'ri ovqatlanib, suyuq ko'proq ovqatlanib. Hozir nima ko'p, juda ko'p quyuq narsalar, yarim holatda tayyorlangan yeguliklar ko'p. Ularni yemasin emas, yeb tursin. Lekin hammasi normada. Azizlar, har galgidek ijtimoiy tarmoqlardagi manzillarimizni yana bir bor eslatib o'tamiz. Telegram, Instagram yoki Facebook orqali ekraningizda ko'rinib turgan quyidagi manzillar orqali biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Rahim opa, keling, mana shu ixtirolar, kashfiyotlar qilganingizni asosi bo'lgan bilimlaringiz haqida, bilim olish jarayonlari, mashaqqatlari haqida gaplashsak. Men o'simlik moddalari kimyosi institutida laborant sifatida ishga qabul qilinganman. O'sha institutda bir necha yillar davomida o'z faoliyatimni yuritdim. U yerda ham bir qancha ixtirolar qildim. Grantlar, men qilgan ixtirolarga grantlar olib kelishdi. Meni shogirdlarim ham bor. Meni ishlarim ustida doktorskiy himoyalar qilishdi. Men u yerda bo'lib o'zim firma ochdim va o'sha firmamda faoliyat yuritdim. Arendaga olib o'sha yerda ishlatdim o'sha firmani. Quvatin, Noglikin degan o'sha biologik aktiv qo'shimchalarni ishlab chiqardim va ularni Rossiya davlatida keyin O'zbekistonda
O'zbekistonda ixtirolar uchun davlat tomonidan mualliflik huquqiga ega bo'ldim mana bu. Undan tashqari 10 dan ortiq yana ixtirolarim bor. 10 dan ortiq ixtirolar muallifiman. O'sha Rossiya Federatsiyasida O'zbekistonda ham ishlab chiqardim. Rossiya Federatsiyasida ham o'sha ixtirolar uchun davlat tomonidan mualliflik huquqiga ega bo'ldim hamda sertifikatlarini oldim. O'sha yerda ishlab chiqarish, sotish huquqim bo'ldi. Bu tamojna sayyuziga kirdi. Bu yerda Qozog'iston, Rossiya, Belarusiya davlatlarida ishlab chiqarish va substansiya sotish huquqiga ega bo'ldim. 30 yoshdan 50 yoshgacha bo'lgan bemorlarda insult holatini, infarkt holatini oladigan yangi bitta biologik qo'shimcha emas u, u preparat hisoblanadi. Men uni ixtiro qildim. O'sha asosda grantlar olib keldim. Ekzemaga qarshi Ekdemol degan preparat. Ekzemol o'sha bular hammasi tabiiy o'simliklardan tayyorlangan. Grantlar olib keldim o'sha o'simlik moddalar kimyosi institutiga. O'z faoliyatimni yillar davomida o'sha yerda shakllandi. Men o'sha yerda fundamental bibliotekada yillar davomida dars qildim. Hattoki kechalar uxlab o'sha yerda qolgan kunlarim ham bo'ldi. Kutubxonada uxlab qolardim. Kutubxonada uxlab qolardim chunki kutubxona har doim kecha kunduz ishlardida. U yerda dars qilardim. O'rgandim o'sha har bitta elementini, kimyoviy qanday tayyorlanish, kimyoviy yo'llar bilan o'simliklardan asosiy moddalarni qanday ajratib olish men o'rgandim. Bu menga juda ko'p qo'l keldi, juda ko'p narsalar u institutda men o'rgandim. Men 2022 yildan beri bu kishiga shogird bo'lib tushdim. Bu kishidan ancha masalani o'rgandim. Ayniqsa hozirgi eng dolzarb muammo insonlarning sog'ligi, o'sha kirishadi deb, ya'ni bel churasi bo'yicha amada muammo bo'lyapti. Shu kasallik bo'yicha o'z ish olib boryapmiz. Allohga shukr, hozir shu ustozimning ko'rsatmalari bilan malham bo'yicha o'rgatyaptilar menga ham, mana shu faoliyatni olib boryapman. Allohga shukr, hozir bizga murojaat qilgan bemorlarni hammasi sog'ayib ketishyapti. Oddigina hammani ham muammo bor, hozir yigitlarimizda oyoqlarda hidlanish bo'ladi. Bu hamma yigitlarda bor. Ustozim menga shuna oddiy bir retsept o'rgatdilar. Sachratqi bilan achchiq toshni qaynatib, o'shanga oyog'ini vanichka qilganda, oyoqlarga surtib yurganda bat tamoman o'sha narsadan xalos bo'ldi. Assalomu alaykum degan o'tmaysak, hamma uni chopib tashlashadi. Piyozchasi bo'ladi, o'sha piyozchasini qaynatib ichib yurganda rak onkologik kasalligini oldini oladi. Ya'ni endi boshlanish bo'lsa, o'shani quritadi. Agar sog'lom odam ham ichib yursa, o'sha kasallikdan bat tamoman xavotir olmasa ham bo'ladi. Masalan, o'sha kasallik bo'lib qolishi mumkin degan xavotir qilmasa ham bo'ladi. Behini chopini, bargini qaynatib ichib yursak, kelinchalarga bersak, yana yosh kelinlarga bersak, yana toksikozi yaxshi o'tadi. Masalan, qaytarish bo'lmaydi, bo'sh aylanishlari bo'lmaydi, organizm vitaminlarga yetkazib berib turadi. Yana buni olsak, yana oddigina yantoq har joyda o'sadigan yantoq, uni har bir inson ham qilsa bo'ladi, chunki hamma joyda, cho'llarda, hamma joyda agrotlarda o'sadi yantoq. Yantoqni ham faoliyatida juda ko'p vitaminlar bor. Uni ham qaynatib ichib yurgan paytimiz o'sha organizmda toksin yig'ilishlarini oldini oladi. Ya'ni jigar faoliyatini yaxshilaydi. Ya'ni organizmga yog'lar to'planib qolmaydi. Kasallik ham nimadan kelib chiqadi? O'sha organizm ifloslanishdan 4ta dimlanish bor. Organizmda 4ta dimlanish bor. Ya'ni bu qon aylanish sirkulyatsiya, ya'ni qon aylanish sirkulyatsiyasi keyin har bir insonda masalan 80% organizm suvdan iborat. Ya'ni kam suv ichadi, ko'p terlaydi yoki hozir ana bu konditsionerga o'tiradilar yoki ko'p ter chiqib ketmaydi badandan. O'sha suv faoliyati organizmda suv tarkibi kam bo'ladi. Lekin qabziyat, ich qotish ham juda yomon narsa. Buni ham o'sha ich qotsa ham har xil kasalliklarni keltirib chiqaradi. Chunki har bir ich qotsa organizmni zaharlaydi. Ya'ni odamlar yuziga ajinlar, donachalar, toshmalar toshib
donachalar chiqib ketaveradi. Masalan, kasalmanga keladi, murojaat qiladi, masalan, meni berimda, berimda qanaqa og'riq bo'lyapti. O'sha og'rig'iga qarab men o'shanda nima borligini bilaman, chunki ustozim menga o'rgatganlar, qayer qanaqa og'riganda qanaqa kasallik kelib chiqishini. Masalan, garaja diskda bizda MRT ham shart emas. Men shuna ko'rishdan sizda qayeringizda og'riq bo'lyapti. Masalan, bel sohamda yuragimga qarab beryapti deganda, demak 4-5 soatda o'sha yurak tomonda qilsa, agar dumg'oza ustida bo'lsam, oyoq tomondan tortib og'riq beradi. Unda L5 S1 sohasidagi eng oxirgi bo'g'onada qisib qolish natijasida oyoqda nervlarni qisib qoladi-yu, yurishga qiynalib qoladi. Shu ustozim bergan malhamlar bilan yana davolayapmiz. Ovqatlanish tartibi haqida gaplashganimizda odatda eshitamiz, saqlanish muddati qancha uzoq qo'yilgan bo'lsa, uni kamroq iste'mol qilish kerak deyishadi yoki yarim tayyor mahsulotlarni. Buni sababi nimada? Bugun ovqat pishirdingizda, xolodilnikka qo'ydingiz. 3 kun o'tgandan keyin uni o'zi yegisi kelmaydi, chunki ta'mi buziladi. Men xolodilnikda tursa ham. Shundan bilingki, 2 kunlik, 3 kunlik bu normada. Lekin oylab, bir haftalab turgan mahsulotlar unga ko'proq konservantlar qo'shilgan. O'sha konservantlar inson organizmi uchun juda foydali emas. Foydali tomoni bordir, lekin u darajada emas. Asosan qo'shiladigan konservantlar kimyoviy moddalar. Sintetikki qilingan narsalar. Shuning uchun men yemasin, bolalarga bu yeyish mumkin emas demoqchi emasman, yesin. Albatta tabiiy holatda. Men o'sha so'ramoqchimanki, butun xalqimizdan, butun O'zbekistondan, boshqa joylarda ham ishlatadigan odamlar bo'lsa, ko'proq tabiiy narsalarga ko'proq intilsin. Chunki tabiiy narsalar bilan kasalliklar kamayadi. Tabiiy narsalar bilan odamlar saxrin diabet bo'lmaydi, oshqozon osti bezlari, oshqozonlari ishdan chiqmaydi, keyin har xil qurt kasalliklari paydo bo'lmaydi. Bu o'sha qurtlar har xil turdagi. Bir xillarda bor 10 metr, 20 metr, 90 metrgacha juda kichkina karlikoy shunaqa qurtlar bor. Ular albatta organizmga kirgandan keyin insonning barcha yeydigan yaxshi narsalarini yeydi. Ular yeydi. Ulardan qolganini o'sha organizmda qoladi. Yana ular o'sha toksin chiqaradi o'zidan. O'sha ularni chiqargan gazi, o'sha yomon narsalar hammasi bizning organizmimizda turadi. O'sha organizmni zaharlab boradi. O'sha bu jigar kasalligiga olib keladi. Doktorlar ham buni ustida juda katta vrachlar, professorlar, olimlar ish olib boryaptilar, lekin asosan o'sha narsaga ko'proq e'tiborimizni qaratsak yaxshi bo'lardi. Sababi qurt bilan o'sha ichidagi parazitlar bilan bo'lgan bemorlarda juda ko'p kasalliklar. O'sha har xil suyak kasalliklari ham o'shalarda, endokrin o'sha saxrin diabetlar ham o'shalarda, juda ko'pchiligi saxrin diabetlarni qurt kasalligi bilan bog'liq, o'sha qurt bilan bog'liq joyi bor. Chunki o'sha oshqozon osti bezini ichidan chiqarishda qurtlarning roli katta. Mana hozir ovqatlanish borasida gaplashyapmiz. Endi immunitetni ko'taradigan tabiiy mahsulotlar. Kundalik hayotimizda biz qo'llashimiz mumkin bo'lgan, hali davolashga o'tmadik, har kimning uyida topiladigan mahsulotlar. Uyda shunday ko'chaga chiqsangiz ham, mana ko'chaga chiqdingiz, o'sib turibdi, yam-yashil bo'lib, gullari ko'm-ko'k bo'lib ochiladi. Bu sachratqi oshqozonni yaxshi ishlatadi. Noto'g'ri ovqatlangan paytda diareya, o'sha diareya deb aytiladi, ich ketishlar. O'shalarni o'sha paytda o'zida davolaydi. Maydalab, kichkina qaychi bilan maydalab, kichkina kastrulkaga solamiz. Qaynatib, bolalarda bo'lsa shu holat 1 yoshda, 2 yoshdagi bolalarga ham ichirish mumkin buni. 6 oylik bolalarga ham ichirish mumkin. Suv sifatida piyolaga solib, bolalarga bir piyola, bir piyola kichkina piyolada bolalarga ovqatdan oldin beramiz. Immunitet ham immunitetni ko'taradi. Ham o'sha oshqozon osti bezini ishlatadi. Oshqozon osti bezini nima uchun ko'p tilga olayotganim sababi diareya ham oshqozon osti bezidan bo'ladi. Noto'g'ri ovqatlanganda, haligi yog'li ovqat yegan paytda voy atrovleniya bo'ldim deyishadi. Yo'q,
oshqozon osti bezi o'shani yaxshi hazm qildira olmaydi. Tushunyapsiz? O'shanga yetmaydi kuchi. Shunda diareya qayt qilish hollari kutiladi. U atroviniya bo'lmagan bo'ladi. Unda pankreatit boshlangan bo'ladi. Shuning uchun bu o'sha kasalliklarni oldini oladi, davolaydi. To'g'risini aytganda. Chunki ota-bobolarimiz, o'sha momolarimiz, buvilarimiz ham shundan foydalangan. O'sha paytlarda masalan biz hozir chetdan kirib keladigan har xil preparatlarni, dorilar bo'lmagan. Mana shundan foydalanishgan. Mani yuragim yurganimda harsillab qolardi, nafasim siqilib qolardi. Oyoq qo'limda, bo'g'imlarimda og'riqlar bo'lardi. Allohga ming qatra shukr, avvalo Allohdan qolursa tabib sinim Rahimaxondan shifo topdim. Ancha yillardan beri ko'p kasallarni davolaydilar. Muomalalari juda ham shirin, o'zlariga ochiq ko'ngil. Mammallik nimaligini bilmaydilar. Ikki qo'llari kelgan shohga ham, gadoga ham dardmanlarni dardiga qo'llarini ko'ksilarida qilib kutib olib, kuzatib dardlariga davo beradilar har qanday dardlarga. Bunda C vitamini bor. Bu shipovnik. O'sha o'zimizning namatak. Namatak hisoblanadi. Buni tozalab, buni ichidagi urug'larini olib, bir anaqada saxrin diabetlarga bergan paytimda, tavsiya etgan paytimda buni urug'ini olib tashab, azgina tavada qovurib olaman o'zini. Urug'isiz. Keyin mana 5-6 tasini olib, saxrin diabetlarga bu. Bunda C vitamin bo'lgani uchun ularda anaqa mana shunchasini. Bir tavada, keyin 1,5 litrlik termosda qovurilgan narsani unga solib, ichiga azgina o'sha arpa bojon urug'i solamanda bir choy qoshiq solib damlab qo'yaman. Buni qovurish jarayonida qaysi yoqda qovurasiz yoki yoqda yoqsiz qovurlar, tavada o'zida. Shunday qisib turgan tavaga solib urug'ini olib tashlagandan keyin, chunki buni anaqa urug'ini olmasangiz bunda shilichlar bo'ladi. O'sha mana bu urug'i yog'ochga o'xshagan narsa. Bu kuyganda shilichni anaqa bo'lib chiqadi. Shuning uchun buni tozalab, mana tozalangan holatda buni o'sha oldin yaxshilab yuvib, tozalangan holatda olib, qovurilgandan keyin o'sha termosga solinadi. Keyin 1,5 litrcha suv solib, qaynoq, shaqqillab turgan suv solib kuni bilan ichiladi. Uni ichida bir choy qoshiq flavonoidlar, unda yog', jirni kislotalari, har xil mikroelementga boy bo'lgan anis urug'i. Bemalol olib, bemalol choy qilib ichishlari mumkin. Bu juda yaxshi immunitetni ko'taradi. Qayil, demak, bu sharoitda har bir inson qilib, har bir inson qilib bemalol foydalanishi mumkin. Bolalarga ham ichirish mumkin, kattalarga ham ichirish mumkin bemalol. Choy sifatida iste'mol qilish mumkin. Bu qorandiz. Men bundan qoshqozon osti bezini, jigarni yuvishda foydalanaman. Oshqozon osti jigar asosan filtr hisoblanadi organizmda qonni yuvish uchun. Bundan qonni yuvish uchun foydalanaman. Buni maydalabman. Kichkina og'zi yopiq idishda, kastrulkada o'sha nimaga solib qaynataman. Masalan, mana shunchasiga 2 litr suv solaman. Bitta tarelkasiga. Bu yerda endi bor ancha-muncha narsa, 100 grammdan 150 gram, 200 gram chiqadi. 2 litr, 2,5 litr suv solib qaynataman. Qaynatganimda ham bir yarim soatcha qaynatib, keyin filtrdan o'tkazib, stiklan o'sha shisha bankaga solib xaladenga qo'yaman. Har kuni ertalab bir stolov qoshiqdan iste'mol qilaman. Bolalarga bir choy qoshiqdan. Kattalarga bir stolov qoshiqdan 3 mahal iste'mol qilsalar juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu jigarni yuvadi. Buni 1 oy, 1,5 oy bemalol qo'rqmasdan ichishlari mumkin. Bu immunitetni juda ham ko'taradi. Immunitetni ko'taradi. O'sha qon yuvilganda, qon tozalanganda albatta tabiiy holatda inson organizmi yengillashadi, yaxshi bo'ladi. Hazm qilishlari yaxshi bo'ladi.
ot qoplada masalan o'sha ot qoplada faoliyat yaxshi bo'ladi. Og'iz nimalari og'izda o'sha o'zgarishlar, tamni buzilishi holatlarini oldini oladi. Bu ham davolaydigan o'simlik indisi hisoblanadi. O'sha kasallikni davolaydigan o'simlik hisoblanadi. Bu ham davolaydigan o'simlik hisoblanadi. Bu vaqtda sachratqi haqida ozgina ma'lumot berdim. Oshqozon osti bezini faoliyatini yaxshilaydi. İçeklerdeki faoliyatı yaxshilaydi. Shuning uchun bunu mana bu kichkina-kichkina gullari bo'ladi, ko'k. Yurak qon tomir kasalliklari uchun uni choy sifatida ichishni tavsiya etaman. Chunki ham yurakda immunitetni ko'taradi. O'sha ham yurakda qon aylanishni yaxshilaydi, ham organizmda immunitetni ko'taradi. Ham hatto insonda toksinlar mana aytdim, qurtlardan bo'ladigan toksinlarni ovqatlardan bo'ladigan toksinlar, bu toksin degani zaharlanish, zahar bo'ladi baribir. Hatto ko'proq o'sha biza har xil ko'katlar, zelenlar mana yeymiz-ku, uni ham tarkibida o'ziga yarasha zaharli moddasi bor. Uni ham o'zining me'yori bor yeyishdi. O'sha paytda organizm yig'ib boradi shu narsalarni. Bularni normaga keltirishda bundan foydalanamiz. Sachratqidan foydalanamiz. Bu ham biz immunitetni ko'tarishimiz. Kingi yo'q, bu Buxoro vohasida o'sadi. 30 yoshdan 50 yoshgacha bo'lgan bemorlarda infarkt holati, insult holatini, infarkt holatini to'xtatadi. Bu miyataga o'xshagan narsa, buni choy qilib damlab ichiladi. Masalan, bir choy qoshig'iga bir katta piyolada solinadi qaynagan suv, damlab qo'yib, ovqatdan 40 minut, 50 minut oldin iste'mol qilinadi. Bu ham jigarni yuvadi, ham yurak sistemasiga. Buni tarkibida efir moylari juda ham ko'p. O'sha asab sistemasini tinchlantiradi. Keyin bu o'sha ich keltirishdi. Keyin bu o'sha yurakda, bosh miyada qon aylanishni yaxshilaydigan o'simlik hisoblanadi. Bizda buni pillaqurt tutganda vohada o'sha Buxoro, Xorazm mana shu tomonlarda pilla qurtiga buni partak deydi, partagi tashlanadi. Pilla qurti pilla o'raydi. Bu o'sha partakda o'ragan pilla, pilla juda ham sog'lom, juda ham ipakka boy bo'ladi. Sababi rohatlanadi, chunki uni tarkibida efir moylari bor. Har birimiz uzoq umr ko'rishni, baxtli yashashni istaymiz. Buning uchun esa albatta sog'ligimizga jiddiy ahamiyat qaratmoqimiz lozim. Ko'rsatuvlarimiz orqali aynan sog'lom turmush tarzi borasidagi maslahatlarni e'tiboringizga havola qilamiz. Shunday ekan, siz ham o'zingizni, sog'ligingizni avaylang. Kelgusi dasturlarimizda sog'omonlikda uchrashguncha, xayr, omon bo'ling.